Behruz! Ey, Behruz. Jal! Nima qilyapsan yana? Bobom tuvaletga kirib ketibdi, bir asabini qo'zitib qo'y. Shu bobang tinch qo'y. Turib. Bobo, siz bormidingiz? Men hech kim yo'q deb o'ylab, svetni o'chirib qo'yibman. Ey, iflos maraz! Kuchanib turdim, birdan qorong'i bo'lib qoldi. Ko'zim chiqib ketdimi deb o'ylabman. Rostdan ko'zi chiqib ketibdimi? Pitpiliq, pitpiliq. Bedana o'lib qolibdi. Bobo, Ha, uyda talqon bormidi? Yomon talqon yegim kelyapti. Ana qotgan non bor, talqon qilib yever. Ketdim, tog'ni talqon qilaman. Ey, tog'larimizga tegma bola, o'zi to'rtta tog'imiz qolgan. Hop, tegmayman, bo'pti. Ketdim, soyni shildirataman. Ey, shildiratma. Bobo, Ha, buni xon saroy rosa chiroyli uy quryapti, Muhabbat shahri degan. O'sha yerdan bitta uy olib bering menga. Meni pulim yo'q, o'zing qani olsang olaver. Qarab turing. Nima qilyapsan? Ha, o'zingiz aytdingiz, pulni qayerdan topib bo'lsa ham uy olaverdim. Mana biznes qilyapman. Qanaqa biznes? Toza havo qamab odamlarga sotaman. Uy,